aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevning Dünya Uzbekleri teleloyihasının navbatdagi soni yana efirda. Bugungi kunning hisobidan ikkinchi teledasturimizni boshlaymiz. Demak, bugun 18 mart 2021 yil ona vatanimiz O'zbekistonda payshanba kuni boshlandi. Bugungi kunning hisobidan ikkinchi teledasturimizda biz aytmoqchi bo'lgan voqea va hodisalarga o'tamiz. Birinchisi, men aytmoqchi bo'lganim, demak, Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida Samarqand mafiyasining boshlangan sud mahkamasi demak davom etyapti. Bayramlar munosabati bilan sud mahkamasi 24 martga qoldirildi. 25 yoki 26 martlarda demak sud o'z ishini nihoyasiga yetkazishi haqida xabarlar tarqatildi. Demak, Samarqand mafiyasining mahkamasi mart oyining bir haftalardan keyin nihoyasiga yetadi. Ayni paytda Samarqandda mafiyaning sarosimali kunlari boshlangan. Demak, bu haqda ham biz keyingi dasturlarda nimalardan iborat bu sarosimalar? Samarqand viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning noqonuniy, nojo'ya xatti-harakatlari haqida hikoya qiluvchi video lavhalar va audio ovozlar, hujjatlar va axborotlar kelishda davom etmoqda. Qo'shrabot va yana boshqa 1-2-3 rayonlar hokimlarini Erkinjon Turdimov bilan shubhali munosabatlari haqida materiallar kelib tushdi. Demak, biz Samarqand viloyat hokimining faoliyatiga oid tanqidiy dasturlarimizni keyingi, balkim bayramlardan keyingi sonlarida yana jiddiy tanqidiy materiallar bilan davom ettiramiz. Ayni paytda Navoiy viloyatidagi ba'zi bir kishilar senator Zarafshon Golden Group firmasi ta'sischisi senator ni himoya qilib bizga ba'zi nimaymish senator ularning kimnidir o'qishlarini pulini to'lab bergan emush. Nimaymish senator odamlarga yaxshilik qilayotgan emush. Senatorlarning vazifasi odamlarga yaxshilik qilish. Men uni himoya qilib menga xat yozgan odamlarga aytmoqchiman. Demak, biz bu senatorga vazifa qo'ydik. Siz Fayziyevga, siz demak o'zingiz qamagan o'sha savdo bo'limini mudirini 2 milliard pulni u olmaganini, boshqalar o'g'irlagan narsani uni bo'yniga qo'yganiz. Bu bizni bir nimamiz, nima deydi haligi, versiyamiz. Uni tergov bilan hamkorlik qilib senator oydinlashtirish kerak va senatorning o'zining senatorlik faoliyatiga ham bizda ancha shubhalar paydo bo'lyapti. U kishi haqida ancha muncha gap so'zlar yetib kelyapti. Nafaqat bu firmaning rahbari sifatida, balki senatorlik sifatida ham ancha muncha e'tirozlar bor. Bular haqida biz yana keyingi dasturlarimizda davom etamiz. Bugungi mavzuni men boshlashdan oldin ayollarga rahbarlarning shafqatsizlarcha qo'l ostidagi ayollarga, rahbar odam qo'l ostida ishlayotgan ayollarga juda qo'pol munosabatda bo'lishi haqida bizda juda ko'p materiallar bor. Shulardan ba'zi birlarini biz bugun efirga
qo'yishga qaror qildik. Lekin eng avvaliga biz hop ayollarni masalan bizni teledasturlarimizda juda ko'p chiqqan sirdaryolik bir singlimizni Orzugulni xo'jayinini biz qamoqlardan chiqarib zonalarga olib kelib berdik. Avval Toshkent viloyatiga olib kelishdi, keyin yana bir iltimos qilganimizda Gulistondagi Volne Paseleniyaga olib kelishdi. Ana shu singlimizni aldab ketgan advokatga men ogohlantirish bergandan keyin efirdan advokat 24 soat 48 soatda ichida men olib kelib beraman, bir hafta muhlat bering deganini men e'lon qiluvdim. Endi u yigit bor qo'lingdan kelganini qil. Bir tin pul ololmaysan debdi. Demak biz kurashlarimiz yana davom etadi shekilli. Biz dasturimizni ana shu singlimizni bir ovozi bilan boshlamoqchimiz. Keyin davom etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli dunyo o'zbeklari. Hamda Ismat aka. Ismat aka, men 2018-yil 13-sentyabrda mana shu xo'jayinimni ishi bo'yicha 13-sentyabrda olib kirib ketgan bo'lsa xo'jayinimni bir 20-sentyabrlarda 2018-yilning 20-sentyabrlarida nima qildim? Toshkent shahridan advokat yolladi xo'jayinim ishi bo'yicha. O'shanda u 3 kunni tergov bo'ldi. Uje ungacha tergov bo'lgan, oxirida ishlaganda xo'jayinimda. Keyin 3 kun tergov bo'ldi. 3 kun tergovga qatnashdi Samiddin Jumanov hamda Abdunabi 2 kishi edi bular. $1000 tashab keldim o'shanda. Keyin oradan bir oy o'tdi-da sud bo'ldi. 3 kun qatnadi, tergov yopildi. Oradan bir ma'lum vaqt o'tdi-da keyin sud boshlandi. Sud boshlanibdi, biz bexabar qolganmiz. Birinchi boshlanishiga hammani olib kelgan, xo'jayinim deyodan anaqadan olib kelgan, turmadan keyin deyodan hamma borgan, nargi sheriklari. Xullas faqat men yo'q, bizda advokat yo'q. Keyin menga kimdir telefon qilib aytib qoldi, sizlar hech kim bo'lmadi, nimaga unday bo'ldi deb. Sog'ligingiz yaxshimi deb. Ha, yaxshiman, tinchimkan deb advokatga telefon qildim. Nega sud bo'pti, siz bexabarmi deysiz, meni nega chaqirmadingiz yoki nega kelmadingiz o'zingiz? Siz pul to'lov qilib qo'ying, keyin boraman dedi. Ha, kechagi $1000 yetmaydimi hali? Yo'q, to'lov qiling, u alohida, bu alohida dedi. Xo'p, uch yana $1000 to'lov qildim. Uni xo'jayinimni jiyanlari o'sha Toshkentda malaka oshirishda o'qiyotgandi, o'sha paytda shundan beri yubordim. Meni boshqa sharoitim yo'q, mana uni olib borib bering advokatga deb. U men bilan boshida shartnoma qilganimizda birga borgandi o'sha jiyanlari. Keyin u olib borib berdi $1000, $1000 oldida yana keldi u. Sud yana 3 marta, 4 marta bo'ldi-da, xullas endi masalan bir oyda 1 marta bo'ladi, sudralib yuradi-yu sud. Endi sud shunaqa bo'ldi-da, necha oylab davom etadi-ku. Keyin yopildi sud, kassatsiyani, apellyatsiyani berdik. O'shandan keyin yana to'lov qiling dedi. Yana $1000 to'lov qildim ikkinchi sud uchun. Apellyatsiyam, kassatsiyam, o'shani apellyatsiya menimcha o'shani uchun. Keyin u yana oradan xullas bir oyda bitta suddan bo'lardi, bir oyda ikkita suddan bo'lardi. Keyin har bir sudda masalan juma kunga sud bor desa, juma kuni iltimos qarang, men qiz chiqaryapman yo o'g'illantiryapman yo meni sudim bor deb qarang nima olardi u. O'sha orqaga surardi sudda, mana shu advokat qilardi. Mana meni har bir gapirgan gapim anonsi bor o'zini. Sud davomida masalan vaqtida sud bo'lmagan, masalan chorshanba kuni sudmi, bizni Somiddin advokatni Jumanovni bir ishi bo'lsa qoldirilardi. Iltimos, meni ishim bor, tuzasida shunaqa qilib qoldirardi. Keyin keyingi safar bo'lardi. Endi bu gapni aytganimdan maqsad nima? Keyin xullas oradan vaqt o'tdi, ish bo'lmadi, o'xshamadi, pulni qaytaring Somiddin aka. Men sizga shuning uchun shuncha $2500 to'lamayman-ku dedim. $2500 deganim $500 sherigi olgandi. O'sha sherigiga men ana o'qiganman. $500 to'lagan ekan u, o'sha Somiddin boshlig'i bo'lganda advokat Jumanov. Keyin o'sha $500 uni qaytarib oldim. 500 emas, 400 bering, bering desam, men xizmat haqqim, men shuncha ishtirok etganman. 3 kun tergovga qatnagan xolos u, Ismat aka. Narga advokat 3 kun tergovga qatnab, qatnamay ketdi. Keyin o'sha pulimni qaytaring desam, shunaqa dedi. Keyin xullas undan 200lik advokatlar assotsiatsiyasiga yozib qaytarib oldim pulni. Nargidan-da, nargidan. Keyin bunga qaytaring desam, keyin shu bilan sayyor qabul bo'lib qoldi, sayyor qabulda bo'ldim. Sudda yana bo'ldi, shu bilan to'y o'tkazganman, sabr qiling, qaytarib beraman, bir oy ikki oyda dedi. Vaqt o'tdi, bir oy ikki oy emas, sentyabr, oktyabr, oktyabr oyida bergan bo'lsak,
nimaga oliy sudga nazoratga oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar qarang, mana qarang, fevral 5 oy o'tgandan keyin fevral boshida telefon qildim. Nima bo'ldi? Nimaga xabar olmayapsiz? Xabar olmaydi oliy sudda nima bo'lyapti, nima qo'yapti? Xabar oldim, qaytarildi, bo'lmadi dedi. Xo'p, qaytargan bo'lsa, pulni qaytaring unda, bo'lmaydigan bo'lsa dedim. Hisoblab dedim, olib qoling o'zingizga 500 ming, qolganini qaytaring dedim. Desamki, 17-chi, xo'p dedi-da, 17 fevral kuni menga 1000 dollar olib ketdi. Nima uchun bunaqa kam pul olib keldingiz? Qolgani qani desam, qolgani meni xizmat haqqim. Qaysi xizmatingiz uchun haq olyapsiz? Nima qildingizki haq olyapsiz? Toshkentda o'sha oliy sudda 4 marta oliy sudda nazorat sudi bo'lgan bo'lsa dedim, bir martagisida borib qatnashgan yo'qsiz. Nima uchun mendan o'shanga pul olib qolyapsiz dedim. Viloyatda 2 marta bo'lgan bo'lsa cho'zib-cho'zib o'zingiz aytganingizni qildirib cho'zib-cho'zib orqaga tashab, bu hafta to'yim bor, hammani to'yga yetkizsin deb orqaga tashardingiz sudni dedim. Bu hafta sudim bor, iltimos, bu rasanaqangi keyingi hafta qilaylik deb orqaga qoldirardingiz. Siz aytganingiz bo'lardi, xo'p. Yana nimani ko'rsatmoqchisiz dedim. Keyin xullas janjallashdik ikkalamiz, olib kelib berdi Guliston shahriga 1000 dollarda 17 fevral kuni 2021 yildagi. Keyin xullas qolgan dedi, bir oy ichida qaytaraman dedi. Yo'q, qolgan nima siz dedi. Musulmonnaka mayli dedim. Men ham o'zbekman, men ham musulmonman dedim. Men ham xudodan qo'rqaman dedim. Ja sizni men qipyalang ochib qaytara olmoqchi emasman dedim. Qatnashdingiz, rasxod qildingiz, o'sha 500 dollarga men roziman dedim. Faqat menga dedim, 1000 dollarni olib kelib bering, qolganini bo'ldi dedim. Shu bilan bo'pti deb ketdi. Keyin men 15 mart kuni telefon qildim, menga pul kerak bo'ldi, men sog'lig'im yaxshi emas, o'timda tosh bor, 2 marta bansaga tushib qoldim. Pulni qaytarib bering, o'zimda operatsiya qilay, bir ikkita bunday strashniy qarzlar bor, qaytaray dedim. Bevort bo'layapman, nega kelib ketib bezor qilyapti meni ham. Xullas problemalarim ko'p, pulni qaytaring desam, 17-da eslatib qo'yay dedim, ertaga 17-ga anaqa bergansiz desam, 15 kun telefon qilib aytayotsamki, nima deydi? Bir ikkalamiz birinchi g'ij-g'ij qildik. Men deydi, qachon topganda beraman deganman deydi. Qachon topganda, oradan 3 yil o'tdi. 3 yil ichida meni mana shunaqa aldab sudrab yurdingiz. Ha, yaxshi bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Oliy sud raisiga kiraman, kerak bo'lsa unday qilaman, bunday qilaman. Qo'lingizdan kelmasa nega boshida qaytarmadingiz? Nega o'sha rolda o'ynamay qo'ya qolsangiz bo'lardi-ku. Sizni bo'yningizni urib majburlamadim. O'sha oliy sudga ham 2 martagisini o'zim olib berdim. Xullas ikkalamiz gap talashib qoldik. Keyin men senga 1 tiyin bermayman, nima qilsang qil, qayerga borsang bor dedi. Shu ham adolatdanmi? Ismat aka qo'lidan kelmasa shuncha pulni nima uchun oldi? Men o'zi adolat izlab yurgan vaqtimda advokatni qilayotgan ishi to'g'ri keladimi o'zbekchilikka? Uni ham bola chaqasi bor. Nima uchun xudodan qo'rqmayapti? Menga o'xshagan bir ojiz ayolni, qiynalib o'tirgan ayolni pulini yeb nimaga erishadi? Men u pulni kimlardan qanday yalinib olib berganimni o'zim bilaman, xudo biladi. Hattoki o'sha advokatni o'zi ham biladi kimdan qanday olib berganimni pulni. Nima uchun bunday ish qilyapti? Ismat aka, menga yordam bering. Boshqa choram qolmadi. Ismat aka, mana bugun advokatlar assotsiatsiyasiga Toshkentga jalb qilishga bormoqchiman. Mana bozor kuni 15 mart kuni aytgan bo'lsam, mana tortishib qolib bilganingni qil degan bo'lsa, o'shanda men o'sha Toshkent shahriga borishga yo'l kira topolmay, mana bugun birodan olib, bugun chiqmoqchiman hali yo'lga. Hali ham uydaman. Xudo xolasa ish qilib yordam qiling, Ismat aka. Endi biz sizga juda ko'p yordam qildik. Siz o'zingiz aybdorsiz juda ko'p narsalarga. Masalan, advokatga 1000 dollar beribsiz. Nima uchun yana 1000 dollar olib borib yana berasiz? Umuman men mana shu bugun efir orqali O'zbekiston fuqarolariga, advokatlarga nimaga buncha aytgan summasini olib borib berasizlar? Nima uchun? Aman surishtirsam, to'lovi bo'lish kerak ekan. Bir necha 100 ming so'm, yo 15 yo 20 dollar atrofida. Shu to'lov to'lanadi, kassaga to'lanadi, birovga emas. Chek olinadi. Kvitansiya, tamam. Nimaga bunaqa qilasizlar? 5000, 10000 dollarlarni nimaga berasizlar? Sizda o'zingiz aybdorsiz, singlim. 1000 dollar beribsiz. Keyin telefon qilganingizda to'lovni o'tkazing. Ha, nimaga desa u unaqa, bu bunaqa desa, shartta 1000 dollar berib yuboribsiz. Ha, boyvachcha ayol ekansizda. Nimaga og'izdan chiqqan o'zi 1000 dollar berib qo'yibsiz? Yana nimaga berasiz? Demak, men hozir bu O'zbekiston advokatlar palatasining rahbarlari kim bilmadim. Hop, men bugun efir orqali Jumanov Shaho Isomiddin, demak, degan Jumanov Isomiddin
İsmail aka, siz o'tgan safar meni efirdagi gaplarimni eshitib, opaga telefon qilgan ekansiz. Men xursand bo'lgandim sizdan. Lekin bugun ogohlantiraman. Bu 1000 dollarmi, 2000 dollarmi sizga juda qimmatga tushadi. Bu ayol bilan siz hali hisob-kitob qiling. Men demak, Respublika advokatlar uyushmasi rahbarlarini ogohlantiraman, iltimos qilaman. Bu kimga qaraydi bu advokatlarda nimasi? Sirdaryo u Toshkentdan ekan advokat. Demak, Toshkentdagi advokatlar byurosi ma'muriyatiga, rahbarlariga biz ularni aniqlaymiz. Demak, Jumanov Isomiddin aka, siz ayol kishi bilan tenglashmang. Bu ayolni pullarini qaytarib bering. 500 qoldirgan bo'lsa 500ni ham qaytarib bering. Va bu opa bilan hisob-kitobingizni qilib ketga chiqing. Bo'lmasa baloga qolib ketasiz. Va men umuman advokatlarni ogohlantirmoqchiman. Shor bo'linglar. Firibgarlik qilmanglar. Va ayni paytda men O'zbekiston xalqini ogohlantirmoqchiman. Birovga pul berdizmi, keyin bizaga yoki jurnalistlarga matbuotga chiqib yalinib yurmang. O'zingiz qo'lingiz bilan olib borib berdizmi? Ayb o'zingizda. Nimaga olib borib berasiz? Shu qadar huquqiy savodimiz past bizda. O'zbek xalqini aytayapman. Bir muttaham advokat 20 dollarni o'rniga 20 ming dollar pul so'rasa ham olib borib berishadi. Umuman biz bugun ayollarga bo'lgan munosabat haqida gaplashmoqchi edik. Men hozir bir advokat do'stimiz Isomiddin Jumanov degan advokat, balkim bu kishining yaxshi ishlari ko'pdir, yaxshi odatlari bordir, yaxshi sudlarni ko'p yakunlagandir, ijobiy qilib, bilmayman. Men bugun teledastur orqali murojaat qilaman. Kimda kim advokat, Toshkent shahridagi advokat Isomiddin Jumanovni bilsa, uni ogohlantiringlar. Bir ayol, eri qamalib qolgan ayolni bunaqa zorillatib pulini olib bolachaqa boqmasi kerak. Keyin men Toshkentdagi advokatlarni rahbarlarini ham topaman. Agar Isomiddin Jumanov o'z aqllilik qilib shu olgan pulini qaytarib bermasa, demak bu kishi ancha noqulay, noxush holatlarga uchraydilar. Bu masalada shu aytmoqchi bo'lganim. Ayollarga jamiyatda bo'lgan munosabat juda yomon O'zbekistonda. Ayniqsa ayollarga, rahbar odam qo'l ostidagi ayollarga xuddi o'zini eng yaqin suksa sukadigan, ursa uradigan ayoliday muomala qiladi. Mana hozir menga Guliston shahar MIB, ya'ni majburiy ijro byurosi boshlig'idan shikoyat qilib murojaat qilishdi. Bu yerda sal nozik masala, bu MIB, ya'ni majburiy ijro byurosi Guliston shahar boshlig'i Shahzod ismli yigit. Men Soir Mirzayevdan, Sirdaryo viloyat hokimidan iltimos qilaman, meni eshitib turgan Sirdaryo viloyat hokimligi apparat, markaziy apparat xodimlari yoki Soir Mirzayevni, G'afur Mirzayev, kechirasizlar, G'afur Jon Mirzayev Sirdaryo viloyat hokimidan iltimos qilaman, u kishini apparati, qo'l ostidagilar, rayon hokimlari, kim agar meni eshitayotgan bo'lsa, G'afurjon Mirzayevga aytinglar, Guliston shahridagi majburiy ijro bor ekan idorasi. Shuni boshlig'i Shahzodbek ismli yigit sal yoshlik qilibdimi? Umuman bu nozik masala, lekin men aytishim kerak efir olar. Menga bir yoshgina yigit Rossiyadan murojaat qildi. Men uni yoshgina oilasi, turmush o'rtog'i, xotini mana shu MIBda ishlar ekan. Bu xo'jayinlar shu qizni o'zinimi bilmadim yo boshqa qizlar deyami, kechasi 11, 12, 1, 2 hatto 3 gacha ishda olib qolar ekan. Bir o'zini olib qolganmi, boshqa qizlar bilanmi, menga so'rash noqulay bo'ldi. Bu yigit eri bu. Rossiyadan telefon qilib, telefonni topib, Shahzod aka, meni xotinim bo'ladi. 2 yashar o'g'lim bor. Bu iltimos sizdan. Prezidentimiz hozir tartib intizomga chaqirayotgan paytda 5-6 dan keyin olib qolmay meni xotinimni desa,
Man seni Rusya'dan deport kıldırıp oraman dipti. Şahzot familiyası kim bilmadım. Guliston şahar markazi icra büyürosunun rahbarı gitmekçi ben. Şahzot Bek. Uziz Guliston macburi icra büyürosu boşluğuyla giden deport bulup gitmen yana. Sizge nima hakkınız var Samarkand nima bu hotununu himoya kılıp iri sizge telefon kısa adab bilen prezidentlik yaplarını keltirip iltimos kıptı ki mani yoshgina xotinimni gohida 10, 11, 12, 1, bir kun 3'te ketyapti ekan dedi. Sizga odob bilan muomala qildi, u yigit aqlli yigit ekan. Siz nimaga uni Rossiyadan deport qilaman debsiz? U Rossiyada u muxolifat yoki bir mamlakatga tosh otib yurgan bola emas. U Rossiyada oilasini, turmushini ro'zg'orini o'ylab bu yerda gastarbayterlik qilib yuribdi eri. Xotini sizni qo'lingizda ishlar ekan, 2 yashar o'g'li bor ekan. Men hozir uni ovozlarini qo'yib, videolarini qo'yib o'tirmadim-da, avval og'zaki iltimos qilaman sizdan va Sirdaryo Guliston territoriyasiga qaraydi, bu Sirdaryo viloyat hokimligiga qaraydi. Men Sirdaryo viloyat hokimi G'ofurjon Mirzayevdan iltimos qilmoqchiman. Xo'p, yozib olinglar, kim Sirdaryo viloyat rahbarlariga taalluqli kishilar bo'lsa, demak, majburiy ijro byurosi Guliston shahar boshqarmasi rahbari Shahzodbek ismli yigit. Balkim bu rahbar mastur rahbarni nomidan telefonni shu olibdi lekin. Rossiyadan telefon qilganda yigit, xotinimni kechasi olib qolar ekan sizlar deb. Umuman, nima haqlaring bor? Yoshgina kelinchakni alla mahalgacha olib qolishga. Sizlarda farosat bormi? Aql bormi? Yo, o'ylayapsizlar bu bedarvoza bo'ldimi? Rahbar bo'ldinglar, xotin-qizlar sizlarniki deb o'ylayapsizlarmi? Qo'l ostida ishlaydigan ayollar. Keyin yana qo'shimcha qilib menga aytishyaptiki, shu xotini ming bir uyalib istihola bilan aytdiki, shu ba'zan prokurorlar kelib qoladi biz hatto adliyaga yoki o'zimizni xodimlar shu xalqni chaqirib duq qilib haligi u bu narsa o'ndirish kerak-ku. Shularga, ayollarga ayniqsa juda uyat, beparda gaplarda aytishdan hech tortishmaydi. Men ishga kirganlarimga pushaymon qilib qoldim derkan bu qiz. Uyalmaysizmi sizlar? Bu ko'chadan kelgan ayollarga emas. Biz bilan birga ishlaydigan ayollarga nisbatan munosabat shu qadar rasmiy deyapti. Sirdaryo viloyat hokimi G'ofurjon Mirzayev juda taktichni, juda madaniyatli, juda yuksak madaniyatli ayollarga, xotin-qizlarga juda yaxshi mehrli inson deb eshitganman. Men o'ylaymanki, Guliston shahar majburiy ijro byurosi rahbarlarini respublika rahbariyati va Sirdaryo viloyat hokimligi tartibga chaqiradi. Va Samar u qanday qilib bu Rossiyadagi xotinini iltimos qilib rahbardan aql bilan yaxshi muomala qilib xotinimni biz yaqinda turmush qurganmiz, 2 yashar o'g'ilcham bor. Men eriman. Vaqtida ishdan qaytaring, unaqa kechalari olib qolmang deb to'g'ri ma'noda iltimos qilgan yigitga seni deport qilaman deb kimni erkatoyi bu? Sirdaryo viloyat Guliston shahridagi MIBni boshlig'i bir aniqlashtiringlar. Meni eshitib turgan rahbariyat, bu MIBni nazorat qiluvchilar. Shu uchun bu masalada umuman men bejiz bugungi mavzuyimizda ayollarga, qo'l ostidagi ayollarga rahbarlarning munosabatini bekorga haliga qilmadim. Demak, biz Guliston viloyat hokimi G'ofurjon Mirzayevdan Guliston Sirdaryo viloyat hokimi G'ofurjon Mirzayevdan Guliston shahar MIB idorasi rahbarini tartibga chaqirib, u yerda ishlaydigan singlimizni ismi familiyasini o'zidan so'rasanglar yaxshi biladi. Eri Moskvada ekan, o'zi sani qo'lingda ishlar ekan, senga telefon qildi, xotinimni unaqa kechgacha olib qolmang debdi. Nimaga to'g'ri muomala qilgan yigitni sen deport qilaman deb dog'urasan? Deb iloji boricha bu yigitni ustidan jinoiy ish qo'zg'ash kerak bo'lsa, men qizni
kelinning nomidan bir ariza yozdirib beraman sizlarga. Yoki menga yuborilgan arizalarni yuboraman. Demak, men G'ofurjon Mirziyoyevga ishonaman. Bu masala ijobiy hal bo'ladi. Advokat masalasida ham demak biz umid qilamiz Isomiddin Jumanov o'zi milinki bo'lib opaga telefon qilib, siz meni eshitib turgan bo'lsangiz, Guliston na mayli Toshkentga boradigan bo'lsangiz, borib advokaturaga, rahbarlarga uchrang. Lekin men o'ylayman, Isomiddin Jumanov hozir bugun erta siz bilan bog'lanadi va bu masalani ijobiy hal qiladi. Lekin menga bundan keyin masalan shu pulimni berdim, bermayapti degan muomala qilmanglar. Men juda jahlim chiqadi, yoqtirmayman. Chunki o'zlaringiz berdinglar, o'zlaringiz olinglar. Nima qilasizlar? Pulni melingki bo'lib berayotgan paytda so'ramaysizlar. Ismat aka, pul beraymi, yo'qmi deb. A, berib ololmagandan keyin bizga chiqasizlar. Bunaqa narsani yig'ishtiringlar. Har qanaqangi mayda-chuyda narsalar bilan bizlarni bezovta qilmanglar. O'zlaringiz aybdorsizlar. Lekin albatta bu odam agar pulni qaytarmasa, bu odam qamalib ketishi mumkin. Endi aziz do'stlar, men fursatdan foydalanib bir e'lon qilmoqchiman. E'lon ham ba'zida reklamalar ham qilib turishimiz kerak. Bitta e'lon qilmoqchiman men. Hasan Yo'ldoshev Facebookdan, Rustam Bekjonov Xorazmdan, Mo'min Ishonov Qoraqalpog'dan, Qosimjon Ernazarov, Ahmed Karimov Gurlandan, Abdurahmon Narzullayev, Farhod Sayfullayev kitobni 70 kilometr kitobdan narida tog'di tepasida archazorlar bag'rida yayrab yurgan Farhod Sayfullayev, Mirshod Ergashev kitobdan do'stim, Hasan Yo'ldoshev. Xo'p. Demak, Facebookda do'stlarimiz bor va bu yerda tak, demak, Jumaniyoz Allaberganov, Mo'min Ishonov, mana bular YouTube'da ham Hasan Toshpo'latov. Hop, Hasan Toshpo'latov. Isroiljon Tolipov. Abduqahhor Iskanov. Va boshqalar. $300 ham emas Hasanjon. U ko'p u. 20-30 dollardan oshmaydi deyishdi menga. Advokatlar aytishdi. Haligi so'mda. Tamam, shu to'lov qilinadi, advokat sizning ishingizni qiladi. Yig'ishtiringlar unaqa. Ağızdan çıkan pulli berasılada keyin yalınıp yorasılada pulli alalmay. Her bir pul berilgende tilxat bilen aligi buluş gerek. Nima yazıp davlatke tuleyla, kolige vermeyla, kassage tuleyla. Endi men bitta elon aligi kımakçıma. Meni roparamda oturgan jurnalistler, yazıvçılar dikkatiga. O'zbekistonda ko'p yazıvçılar pulsiz va ishsiz. Men ko'p gapiraman. Kimda kim adabiyotdan haligi saviyasi yaxshi bo'lsa, endi adabiyotchilar, olimlarga men aytmoqchiman, ishsiz kishilarga. Xo'p, yoshingiz farqi yo'q. 60-70 yoshdamisiz, 80 yoshdamisiz, 50 yoshdamisiz, 60 yoshdamisiz, 20 yoshdamisiz, farqi yo'q. Bizga kimganligini aytmayman, rasmiy Toshkent shahridagi davlat idorasiga ishlash uchun yaxshi jurnalist yo yozuvchi kerak. Nima tahrir qiladigan. Shunday maqolalarni tahrir qilsinki, bosh muharrirga ish qolmasin. Bosh muharrirni mavuni va xizmat volgasi, xizmat mashinasi bo'ladi. Mana shu e'lon sizlarga. Menga chiqinglar. Toshkentda ishlaysizlar. Toshkentdagi davlat nashrlarining biridan. Qaysiligini aytish shart emas. Hop. Tahrir qilish, yaxshi qo'lidan tahrir. Tahrir nima degani? Maqolalar keladi 10 bit. Shu maqolani 3 bitga tushirish kerak. Kesib tashlash kerak ortiqcha gapini. Chiroyli bir narsa chiqarish kerak. Tahrir bo'lish kerak. Kuchli tahrir. Yozuvchimisiz, shoirmisiz, jurnalistmisiz yoki umuman Gulzamon Akbarga o'xshab yozuvchilikdan haligi diplomingiz bo'lmasa ham farqi yo'q. Bizga yaxshi tahrir qiladigan iste'dodli odam kerak. Olimmisiz, adabiyotshunosmisiz, shoirmisiz yoki umuman
zootexnik misiz? Alpinist misiz farkı yok. Demokçumanki diplom buluş artmaz. Tahrir buluş gerek. İstidop. Adabiyot çınasıyık. Tahrir busa, hizmet maşinası ve yakşı bir lavazım. Tahrir buluş gerek fakat. Tahrir. Redaktir ütkıladığı adam busa, bizge manger bağlanıyorlar. Telegram arkalı başlanarsa arkalı. Bu ilanımı her günü de top günümüzge kadar sıraçlı topuşumuz gerek. Top günümüzge kadar ben demek ilanını haligi kıptıramam. Demek yine navbattaki indi biz Chinozga yüzlenemiz. Demek Chinozdan Kalman Ergashevga bir etibar kılamız. Kalman akamızdı bitti. Nimalar kepti bizga? Qani marhamat eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Ismatjon, sog'misiz, salomatmisiz? Ismatjon, sizning ko'rsatuvlaringiz orqali Yovosh mahallasining oxunolalari prezidentimizga yetib borganga o'xshaydi. 3 mart kuni Respublika tomojna komiteti raisi general Murodjon Azimov shaxsan mahallamizga kelib, mahallamiz aholisining turmush sharoiti bilan tanishdi va muammolarni o'rgandi. Bu muammolarni tez kunda birgalashib qilishga kelishib olardik. Murodjon Azimov mahallamizdagi birinchi guruh nogironi Muzaffarova Qulqaroyga Prezident sovg'asi, kolyaska va boshqa sovg'alarni taqdim etdi. Bu sovg'a uchun mahallamiz nomidan prezidentimizga va Murodjon Azimovga rahmat aytamiz. Ismatjon, yangi hokimimiz Alimbekov Botir Bahodirovich 1978 yil tug'ilgan navqiron 43 yoshli yigit. Muomalali, odobli, insofli yigitga o'xshaydi. Qariyalarni hurmat qilmoqda. Murojaat qilib kelgan fuqarolarni o'z vaqtida qabul qilib, muammolarni yechib bermoqda. Aholi undan xursand. Men bu yangi hokimga Chinoz tumanini obod qilishda sog'lik salomatlik tilayman. Ismatjon, sizning ko'rsatuvingiz orqali kirib kelayotgan Navro'z bayrami bilan butun dunyo o'zbeklarini chin qalbimdan tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yanagi shu kunga Allohim yetkazsin hammamizni sog' salomat. Biz qariyalar duo qilamiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurt boshimiz omon bo'lsin. Xalqqa qilayotgan xayrli ishlariga Allohim madadkor bo'lsin. Dehqonchiligimizga Xudo baraka bersin. Yana bir marta hammalaringni Navro'z bayrami bilan tabriklayman. Omon bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat. Kalman aka. Demak, endi u kishi yuborgan videolarni ko'ramiz. Mana demak, men Davlat Bojxona Qo'mitasi rahbari Mahmudjon Murodjon Azimovga minnatdorchilik bildiraman. Demak, bu demak, juda ham yaxshi ish bo'pti. Chinoz haqida biz ko'p gapirgan edik. Mana nihoyat juda yaxshi o'zgarishlar haqida bizga xabar keldi. Mana Kalman akani hovlisidan bular kim bu kishi? Bu Murodjon Azimovmi? Kim bu kishi harbiy kiyimda? Mayli suratlarni ko'raylik, keyin bularga izoh berarlar keyin Kalman aka. Mana kolyaskalar tarqatilyapti. Rahbarlarning mana shunday munosabati bu juda
Yaxşı, bana kalyaska bir şey yaptı Muratcan. Azimov bu sıra gerek bir şey. Aha, yaxşı. Bana o kalmanaka buyurdu. Ana yaş ballarga kalyaskalar taqat çıktı. Min rahmat. Bana Chinozga. Juda yaxshi. Juda yaxshi. Demak az do'stlar biz Chinozdan Kalman aka Ergashevni yuborgan videolarini ko'rdik va rasmlarni mana tomosha qilyapmiz. Demak O'zbekistonda mana Murodjon Azimov Davlat bojxona qo'mitasining rahbari Chinozga borib mana juda ko'p xonadonlarga mana shunaqangi aravachalar tarqatibdilar. Demak bu davlatimiz va hukumatimiz odamlarga qilayotgan yaxshiliklaridan bir shingil bugun prezidentimizni mana shu muruvvatini mana shu ezgu niyatini Davlat bojxona qo'mitasi rahbari Murodjon Azimov Chinozga olib borib, odamlarda qalbida mana shunaqangi ajoyib bir kayfiyat o'rnatibdi va juda katta yaxshilik qilibdilar. Men yana bir bor olis Kanadadan turib Davlat bojxona qo'mitasi rahbari Murodjon Azimovga minnatdorchilik bildiraman. Biz o'tgan dasturlarimizda bilib bilmay ba'zan o'kishuncha qattiq haligi qildik. Noto'g'ri informatsiyalarga tayanib balkim ranjitgandirmiz. Biz bugun Murodjon Azimovdan uzr so'raymiz agar u kishini noto'g'ri gap so'zlarida efirga aytib ranjitgan bo'lsak. Jurnalistikada bu bo'lib turadi. Lekin bugun Chinozda u kishini qilgan amalga oshirgan ajoyib ishlari meni qalbimda bugun Davlat bojxona qo'mitasi rahbari Murodjon Azimovga nisbatan ajib bir mehr va hurmat uyg'otdi. İşlaringizga omad Murodjon aka, demak biz sizni faoliyatingizni kuzatib boramiz, ijobiy ishlaringizdan quvonamiz va sizga omad muvaffaqiyat tilab qolamiz. Demak, Chinozdan Kalman aka yuborgan qisqagina video va foto suratlarni birgalashib tomosha qildik. Demak, Chinozda nihoyat Alimbekov Botir ismli yoshgina yigit hokim 40 yoshlar atrofidagi yigit hokimlikka tayinlanibdi. U keksalarga, nuroniylarga juda yaxshi munosabatda ekan. Biz Kalman Ergashev rahbarlik qilgan saylov o'kishini saylagan oldingi hokim saylamaylar desa ham, saylagandan keyin mahalla qo'mitasini tarqatib yuborgan oldingi hokim. Men bugun fursatdan foydalanib Botir Bobir Alimbekovdan, bu kishining ismlari Bobirmi Botirmi uzr so'rayman, Alimbekovdan Chinozda yangi hokimidan iltimos qilaman, mahallaga borib uchrashib bu mahallani qaytarib bering idorasini va tiklab bering adolatni. Sizdan iltimos va sizning ishlaringizga biz bugun muvaffaqiyat tilab qolamiz. Demak aziz do'stlar, Chinozda bo'layotgan ijobiy o'zgarishlarni hammamiz birgalashib kuzatishda davom etamiz va men Chinozga tayinlangan yosh, zabardast, qudratli, shunaqa bir ajoyib bir hokim, xalqni fikri biz uchun eng muhim. Kalman Ergashev chinozlik oddiy odamlarning vakili. Bu kishi adolat va diyonat tarafida o'zini mehnati bilan, tadbirkorligi bilan mahalla qo'mitasiga rahbarlik qilishi bilan bu kishi o'sha chinozliklarni Toshkent viloyatida yashovchilarni hurmatini qozongan inson. Biz men shaxsan Kalman akaga ishonaman, u kishi halol pokiza odam. Demak, shu kishi yaxshi hokim deyaptilarmi? Biz Chinoz xalqini yaxshi va adolatli hokim bilan tabriklaymiz. Va bu Alimbekovning Chinozdagi faoliyatiga men chin yurakdan muvaffaqiyat tilab qolaman. Rahmat sizga. Demak, dasturimiz davom etadi. Men yana bir bor dasturimiz so'ngida xo'p dasturimiz so'ngida men yana bir marotaba, demak,
Guliston shahar majburiy ijro bo'limi boshlig'i Shahzod, agar Shahzod bo'lsa, u kishiga biz iltimoslarimizni aytdik, xotin-qizlarni soat 3 gacha kechasi tonggacha olib o'tirishni yig'ishtiring, tembolib eri Rossiyaga ketgan yosh kelinlar deb. Bu sizga obro' olib kelmaydi. Va men Sirdaryo viloyat hokimi G'afurjon Mirzayevdan bu masalaga oydinlik kiritishlarini va adolatni tiklashlarini iltimos qilaman. Ayni paytda sirdaryolik eri qamoqda bo'lgan ayoldan ortiqcha bir necha ming dollar pul olib hech narsa qilmagan Isomiddin Jumanov advokatdan men bu pullarni qaytarib berishini so'rayman va O'zbekiston advokatlarini rahbarlari kim menga bilganlar yozib yuborsin telefonlar bilan. Biz bu masalani nazoratimizga olamiz va ayni paytda demak yana bitta videomiz bor 22 minut dedi Hasanjon. Demak biz uni keyingi dasturga qoldiramiz. Eri hokim bo'lishini bilib yoki bir ayolning turmush o'rtog'i hokim bo'lishini bilib uni dushmanlari qamatgani haqida bir kelinni ohu nolalarini biz keyingi dasturlarni birida 22 daqiqa ekan efirga qo'yamiz. Demak, senatorni faoliyatini kuzatishda davom etamiz. Samarqand mafiyasi haqida aytdim, Samarqand viloyat hokimi haqida juda ko'p tanqidiy materiallar kelyapti. Uni ham keyingi sonlarda efirga qo'yamiz. Demak, va ayni paytda boshqa viloyatlardagi adolatsizliklar haqida ham juda ko'p xabarlar. Men eng muhimi yana yakuniy sifatida tergov va prokuratura organlari tergovchilarini ogohlantiraman. Jinoiy ish ko'rinib turgan ishlarni tergov qilinglar. Yo'q joydan jinoyat yasayman desanglar, hozir xalq uyg'ondi. Jamiyatni tamomila ochib tashladi Mirziyoyev. Har bir narsa internetga va matbuotga chiqadigan davr keldi. Bu demokratiya g'alaba qozonganidan O'zbekistonda nihoyat dalolat beradi. Shu uchun oldinida u qaysi sohada adolatsizlik bo'lsa, odamlar dardi ichida yopilib qop ketardi. Lekin endi unaqa bo'lmaydi. Odamlar endi gapirishni o'rgandi. Shavkat Mirziyoyevni birinchi sirokdagi prezidentlik davridagi eng katta yutuqlaridan biri bu, eng asosiy yutug'i bu jamiyatni ochdi o'sha. Odamlarda qo'rquv hissini yo'qotib, gapirish huquqini berdi. Matbuotni ochdi. Bu eng katta yutug'imiz. Mana shunday bir paytda endi oldingiday adolatsizliklar bo'g'ilib, ko'milib qolib ketmaydi. Hamma narsa oshkor bo'ladi. Shor bo'linglar. Men ogohlantiraman. Birinchi o'rinda tergov organlari, prokuratura, sud, ichki ishlar vazirligi tergovchilarini arzimagan narsalarni tergov qilib, odamlarda asabini buzishni yig'ishtiringlar. Men boya aytdim sizlarga, bir ayolni tirnog'ini singani uchun jinoiy ish ochib turgani haqida. Men o'sha singlimiz meni eshitib turgan bo'lsa, achiq haligi qalampirlar sotishda bir yarim soat yig'ishtiringda, menga videoni tezroq yuboring. Biz uni efirga qo'yamiz. Demak, dasturni shariat bilan yakunlaymiz. Qorayganda uzoq tog'larining qori. Biz hozir O'zbekistonda qish bilan bahorni orasidamiz. Gohan ba'zan qish bahorga o'rinni bergisi kelmaydi. Ba'zan bahor kegisi kelmay qish bilan bahor va kuz orasidagi qandaydir tabiat almashib turganday go'yoki. Qorayganda uzoq tog'larning qori, bog'lariga cho'kkanda oqshomgi tuman, sovuq kuz yelidan junjikib nari, ochiq ayvon ostin itganda maskan, do'stginam, xayolan quchaman seni xazon davrasida. Kutaman seni. Bunda bari go'zal
tüm kara akşam yıldızlar bakadı tund ve yavvayı kamışzar şavullab turguçu sayham savuk ve yakımlı şundak anvayı ularga bakaman tunaman bazen şirin bir hayalga çumaman bazen nimanı haklayman istegim nima çengelzar şavkının tinglab turaman yapraklar bandıda kezgan jingina mayus va bezovda kuzni ko'raman uning qo'shig'ida uning oxida sezaman odamzod qalbin gohida unga bari birday hayot va o'lim go'yoki keksa chol so'ngini o'ylar va sekin silkitib qahrabo qo'lim ko'rganin bilganin birma-bir so'ylar bir hikmat o'qiyman xazonlarda men yashagin-u biroq yaproq bo'lma sen mangu yashillikning maskani qayda qaydadir xazonni bilmagan bahor nechun u hovliqib oqquvchi soyda chavandoz umrining qaytmas sehri bor nechun uyg'onadi qaytadan bahor nechun inson umri bo'lmagay takror meni savollarga ko'mar daf'atan xazonning taqdiri so'nggi shovqini ko'zimga ko'rinar umrim qaytadan garchan surmaktaman bahor shovqini garchan yigit yoshim yashnab tursa ham keksalik qismatin o'ylayman shu dam shu dam tuyg'ularga to'ladi ko'nglim titrab tarashlayman qalamim uchun tong ham yorishadi ey mening umrim bunchalar tezlikda chopasan nechun xazonlar shoshadi shoshaman men ham do'stim huzurumga shoshib kel sen ham demak Abdulla Oripovning 80 yillik yubiley yaqinlashib kelayotgan bir paytda biz bugungi dasturimizni Abdulla Oripovning ajoyib bir she'ri bilan yakunladik. Hammalaringizga payshanba kunlaringiz yaxshi o'tishini tilab xayrlashamiz. Omon bo'ling aziz vatandoshlar, yodingizda tursin, unutmang, biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak boshimizdan charx aylanib, qaldirg'ochlar uchajak.